Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aziz tomoshabinlar, bormisiz, omonmisiz? Azizlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan Centrum Holidays o'zining rasmiy litsenziyasiga ega bo'lgan tur firmasining rasmiy ofisidamiz. Azizlar, bu yerdan biz sizlarga umra haqida qisqacha video barcha o'zingiz va o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob beramiz, azizlar. Buning uchun like, подписка bosib, umraga bormoqchi bo'lgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying, azizlar. Biz video syomkamizni boshladik. Xo'p, azizlar, hozirgi kunda umra safarimiz 14 kundan iborat. 14 kunlik umra safarida 2 kecha 3 kunduz Madinada hamda 11 kun Makka Mukarramada bo'linadi, azizlar. Гостиница larimiz 4 yulduzli гостиница lar. Madinada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, Makkada esa 3 mahal o'zbek milliy taomlari. Madinada 250-300 metr oraliq masofada, Makkada esa 800-900 oraliq masofada bo'ladi, azizlar. Bemalol ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, o'z joyingizni o'zingiz bron qilishingiz mumkin, azizlar. Xo'p, undan tashqari sayohatlarimiz, ziyoratlarimiz ham bor, azizlar. Madinada Qiblatayn, Uhud tog'i, xurmo bog'lari hamda payg'ambarimizning ravzalariga ziyoratlar ham bor, azizlar. Makkada esa Sabr g'ori, Hiro g'ori, Jamorot, Mino, Muzalifa hamda qo'shimchasiga Qizil dengiz sayohati ham bor, azizlar. Xo'p, sizlar bilan qanday bog'lanamiz deydigan bo'lsangiz, agar uzoqda bo'lsangiz, Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqsangiz, загран pasportingizni tashlasangiz, biz Centrum rasmiy счёт raqamlarini tashlaymiz. O'zingizga yaqin bo'lgan bank ofislaridan to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Agarda ofisimizga keladigan bo'lsangiz, ofisimiz Marg'ilonda, O'ramda joylashgan Centrum rasmiy kassalariga to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Albatta, загран pasport esdan chiqmagan holda, azizlar. Xo'p, hozirgi kunda, azizlar, reyslarimiz har hafta reyslarimiz bor. Haftani har seshanbisiga Toshkent Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor. Haftani har chorshanbiga Farg'ona Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor. Reyslarimiz, xudo xohlasa, to'g'ridan to'g'ri Farg'ona Jidda, Toshkent Jidda yo'nalishli reyslarimizdan, azizlar. Xo'p, undan tashqari, azizlar, to'xtab turing. Agarda siz chet elda ishlamoqchi bo'lsangiz, ota onangizga sirli ravishda syurpriz qilmoqchi bo'lsangiz, Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Biz albatta sizlarga sizlarni nomingizdan borib sertifikatlar bilan tabriklab kelamiz, azizlar. Xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak, azizlar, Farg'ona Jidda yo'nalishli narxlarimizni sizlar uchun 1025 dollardan qilib qo'ydik, azizlar. Toshkent Jidda yo'nalishli reyslarimizni esa sizlar uchun 1000 dollardan qilib qo'ydik, azizlar. Bemalol ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. O'z joyingizni o'zingiz bron qiling. Hamisha ishonarli tur firmasini tanlaysiz degan umiddamiz. Keyingi video syomkalarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling, azizlar.